assalomu alaykum dasturlarimiz davom etadi davlatimiz rahbarining 5 fevral kuni ijtimoiy sohalardagi ustuvor vazifalar muhokamasi yuzasidan o'tkazgan video selektor yig'ilishida maktablardagi tarbiya va ma'naviyat masalasiga alohida urg'u berilib darslardagi davomat 70% ni tashkil etayotgani va o'tgan yili maktab o'quvchilari o'rtasida 2280 ta jinoyat sodir etilganiga ed tanqidiy baho berilgan edi shu bois ushbu sohada yangi tizim joriy etilib milliy gvardiyaga o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash orqali ularda huquqbuzarlikka qarshi immunitet hosil qilish maktablardagi axloqiy ruhiy muhitni o'rganish maktab oila mahalla zanjirini mustahkamlash va davomatni yaxshilashga ko'maklashish borasida aniq vazifalar belgilab berildi bugun ayni mavzuda suhbatlashish maqsadida studiyamizga milliy gvardiya boshqarma boshlig'i polkovnik zafar alimov yashnobod tumanidagi 255 maktab direktori dildora jo'rayeva hamda toshkent shahridagi chilonzor mahallasi raisi baxtiyor abdullayevlarni tashkil etib taklif etganmiz xush kelibsizlar Rahmat. Rahmat. zafar aka ke, keling e, suhbatimizni sizdan boshlasak mavzu dolzarb chunki hayot malumot darajasidagi mavzu desak ham bo'ladi biz kelajagimiz egalari taqdiri haqida bugun aynan qiziqyapmiz va davlatimiz rahbari belgilab bergan vazifalarning ijrosi bo'yicha bir e'tibor qaratmoqchimiz mana o'tgan davr bir oy muddat o'tdi ushbu davrda biz aynan maktab ta'limi tizimida bolalarning davomatini yaxshilash borasidagi e, ishlarimizni natijadorligiga bir e'tibor qaratsak qanday samara bermoqda albatta hozirda davlatimiz rahbarini topshiriqlariga asosan maktabgacha e, maktab ta'limi maktab ta vazirligi milliy gvardiya va mahalla yettiligi bilan birgalikda bizlar maktablardagi o'quvchilarni davomatini yaxshilash bo'yicha bir qator tizimli ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz xususan o'tgan davr mobaynida mana fevral oyini boshini olib qaraydigan bo'lsak bir yuz sakson sakkiz mingga yaqin bolalar maktablarda dars jarayonlariga sababsiz qatnashmaganligini ko'rishimiz mumkin edi biz surunkali dars qoldiruvchilarni maktabga darslarga qaytarish bo'yicha xabar berish va tekshirish tizimini muloqot tizimini yo'lga qo'ydik bu albatta e, maktab oila va mahalla birgalikda amalga oshiradigan tizim yangi tizimga ko'ra oldin maktab o'qituvchilari e, bolani darsga kelmaganlik sabablarini o'rganib yurgan bo'lsa hozirda bu masala bo'yicha faqatgina milliy gvardiya va mahalliy yettiligi shug'ullanmoqda maktab e, o'qituvchilari va maktab ma'muriyati faqatgina birinchi soat darsni o'zida boshlanishidan turib darsga kelmagan o'quvchilarni ro'yxatini tuzadi va milliy gvardiya inspektor psixologlariga bu ro'yxatni beradi ro'yxat asosida milliy gvardiya inspektor psixologi bola yashaydigan mahallaning raisiga bu ro'yxatni taqdim etadi soat to'qqizu nol noldan boshlab o'nu nol nolga qadar ya'ni dars jarayonlari boshlanishidan ko'p bo'lmasdan turib mahalla yettiligi o'zlarini hududlarda yashaydigan darslar dars jarayonlariga qatnashmayotgan bolalarni uyini borib eshigini taqillatadi va bolani nima sababdan darsga kelmayotganligini o'sha yerda surishtiradi albatta agar bola sababli kelmagan bo'lsa kasal bo'lsa patronat xizmatlari bor hamshira patronatlarni chaqirib ularga tibbiy yordam ko'rsatish choralari ham ko'riladi lekin bola sababsiz darsga kelmayotgan bo'lsa ularni dars jarayonlariga qatnashishni ta'minlab maktabga olib borish e, mexanizmi hozirda yo'lga qo'yildi mana shu tekshiruvlar jarayonida e, kasal bo'lib bola maktabga kelmagan holatlarni tekshiruv jarayonlarimizda aniqlanyaptiki aslida bola kasal emasligi holatlari ham uchrayapti bunda biza maktabga bolani qaytaryapmiz albatta lekin e, bunga e'tiborsizlik qilgan ota onalarga nisbatan esa qonunda e, belgilangan choralarni ham ko'rish kuruş, e, ko'rishimiz mumkin birgina qashqadaryo viloyatida bir gini, da, bir, e, bir haftani ichida ellikta bola e, kasalligi sababli kelmagan deb ko'rsatilgan lekin borib tekshirganimizda aslida kasal emasligi o'zini ishlari bilan yoki ko'chada bemaqsad yurganligi aniqlangan endi e, buni bunday holatlarni respublika bo'yicha barcha viloyatlarda biza kuzatishimiz mumkin sababsiz darsga kelmayotgan e, bolalarni qaytarish bo'yicha bir yuz to'rt ming ota onalar bilan uchrashuvlar o'tkazdik ularga dars jarayonlari muhim ekanligi e, konstitutsiyamizning yetmish yettinchi moddasida ota onaning bolani ta'lim tarbiya berishini ta'minlashi bo'yicha majburiyati e, bor ekanligi ushbu majburiyatni bajarmaganligi uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning qirq yettinchi moddasiga asosan ma'muriy javobgarlik belgilanganligini ham tushuntirib o'tdik ayrim ota onalarga buni boshida tushuntirib o'tdik ogohlantirish xatlari berildi mana ijtimoiy işte, ma tarmoqlarda ham bu keng muhokamalarga sabab bo'ldi biza bir yuz yigirma to'rt ming nafar ota onaga ogohlantirish xati berdik lekin bu talabni tushunib yetmagan yani, farzandini ta'lim tarbiyasiga ahamiyat qaratmayotgan to'rt mingga yaqin ota onaga esa ota onaga nisbatan esa ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi bayonnomalar rasmiylashtirishga biza majbur bo'ldik xabaringiz bor bola maktabga bormaganligi uchun ota ona aybdormi ma'muriy javobgarlikka tortish qanchalik darajada to'g'ri degan masala jamoatchilik tomonidan juda judayam keng muhokama qilindi ijtimoiy tarmoqlarda ham biz uni kuzatdik aytib o'tmoqchiman bu tizim yangi emas qonunchilikka yangi kiritilgan modda emas bu oldindan qo'llanib kelinayotgan modda faqatgina biza bu masalaga qattiqroq e'tibor qaratib ota onalarni ogohlantirishga boshida chaqirib kelmoqdamiz sar aka keling shu o'rinda bir savol bilan murojaat qilmoqchiman albatta yuqorida ta'kidlab o'tdingiz demak bu tartib qoida oldin bor edi bugun tizimli ish tashkil etilganligi bois biz ushbu huquqiy holatdan foydalanyapmiz yana endi bir savolga javob bersangiz yuqorida bir ma'lumotni aytdingiz ya'ni o'qituvchi o'zini ishi bilan shug'ullanadi bu qaysidir ma'noda qonunchiligimizga mos mana pedagoglarning obro' umuman mavqeini yuksaltirish borasida davlatimizda juda katta islohotlar amalga oshirilyapti bu bir ko'rinishi ikkinchi bir ma'lumotni keltirib o'tdingizki ya'ni kasallik bahonasi bu eng oddiy bahona shu tahlillaringiz orasida yana qanday bir statistik ma'lumotlarni aniqladilaringiz demak bu o'rinda faqatgina o'sha kasallik orqali kelmay qoldi bitta sabab boshqa sabablar ham bo'ldimi maktabdagi holat yoki mahalladagi holat yo ortiqcha qanaqadir bir shunaqa bir bahonalar bo'ladiki o'shani bir oxiriga yetib yo'lga solgan jihatlar ham bo'ldimi albatta biza darsga kelmayotgan o'quvchilarni kelmaslik e, sabablarini boshida o'rganganmiz Juda ham ko'pchilik holatlarda e, kasallik holati bo'ladigan bo'lsa e, keyingi holatlarda bu repetitorlik va o'quv markazlariga e, dars jarayonlarida qatnashish holatlari bo'ldi bundan tashqari e, ota onalar tomonidan farzandlarini e, daromad topishga ko'maklash sifatida dars de jarayonlarida bo yubormasdan bozorga olib chiqib ketib yoki boshqa tirikchilik bilan shug'ullantirish holatlari e, yuzaga keldi shu bilan birga ko'chada bola uydan chiqib ketyapti maktabga deb lekin maktabgacha yetib bormagan ya'ni e, bemaqsad ko'chada yurgan internet klublarda yurgan holatlarimiz <laughs> bo'ldi albatta bu holatlarni har bittasiga e, aniqlangandan keyin ota onasini chaqirib muhokamalar qilinyapti va bolani tartibga chaqirish bo'yicha tizimli ishlarni amalga oshiryapmiz endi repetitorlik va o'quv markazlariga borish holatlari dars jarayonlarida hozir biza tizim yo'lga qo'yildi e, repetitorlik holatlari faqatgina darsdan keyin amalga oshiriladi va kerak bo'lsa maktablarda shu uh, dars jarayonlaridan keyin repetitorlikni ham maktablarni o'zida tashkil qilish bo'yicha bir uh, tizim joriy qilinyapti rahmat zafar aka dildor opa siz bilan ushbu uh, mavzuni davom ettirsakda siz bevosita maktab direktorisiz bu holat sizning nigohingizda qanday o'z aksini topyapti so'nggi yillardagi umuman so'nggi oydagi mana yangi yilda biz islohotli bir tizimli ishlarni amalga oshiryapmiz milliy gvardiya bizga yordamchi sifatida ishtirok etyapti milliy gvardiya nafaqat bizni qo'riqlash vazifasini bajaryapti balki o'quvchilarga ustoz vazifasini yo'l ko'rsatuvchi vazifasini ham o'tash ularning zimmasiga yuklatilyapti bu o'rinda sizning qarashingiz qanday direktor sifatida nega aynan o'sha davomat masalasida biz oqsab qoldik davomat masalasi oldin ham tizimimizda yo'lga <laughs> qo'yilgan edi lekin ota onalar bilan ishlar olib borilganda yetarlicha e'tibor qaratilmaganligini orqasidan maktablardagi davomat yetmish foizga tushib qolingan holatlari kuzatilgan hozirgi paytda prezidentimizni tashabbuslari bilan milliy gvardiya va bizni tizimimiz hamkorligida yo'lga qo'yilgan ishlar juda yaxshi natija berdi deb o'ylayman sababi darsga o'qituvchini juda ko'p vaqti davomat masalasi bilan ularni ota onasiga tushuntirish ishlarini olib borish masalasi bilan ko'p vaqt o'tib ketardi hozirgi paytda bu narsada milliy gvardiya bizga yordamga keldi va o'qituvchi ye platforma orqali ye maktab platformasi orqali ertalab davomatni um, belgilaydi shu bilan birga maktab ma'muriyati kelmagan o'quvchilarni zudlik bilan inspektor psixologga ro'yxatini shakllantirib beradi va inspektor psixolog va milliy gvardiyadan biriktirilgan xodim birgalikda mahalla bilan hamkorlikda bu ish bilan shug'ullanadi o'qituvchi boshqa bu jarayonga aralashmaydi dildor opa umuman bu yerda hozir biz uh, bir tizim haqida gaplashyapmizda ya'ni ota ona maktab mahalla demak har bir uh, tizimni o'zini zimmasiga olgan vazifalari bor milliy gvardiya o'ylayman mana bir oy tahlili bo'yicha ancha o'zini zimmasiga olgan vazifalarni yo'lga qo'ydi deylik o'sha bolalar bilan shug'ullanish o'qituvchining malaka sabablari ham o'quvchining darsga kelmaslik holatlariga sababchi bo'lishi mumkinmi mü? bu jihatdan o'zlaringiz ichkarida tahlil qila olasizlarmi tahlil qilyapsizlarmi bu boradagi ya'ni o'qituvchilarning malakasi o'quvchilarga dars bera olish ularni fanlarga qiziqtira olish chunki ota ona bir repetitorga qo'yar ekan ortiqcha pul to'laydi lekin davlat umuman bepul ta'lim tizimini kafolatlab qo'yibdi de. demak biz bolalarni jalb etishimiz kerak qaysidir ma'noda ushlab turishimiz bilim berishimiz kerak bo'ladi bu borada ham nazarimda tahlillar olib borasizlar xuddi shunday oldingi safarlar <laughs> ham bildirgan fikrlarimni aytganman bitta davlatimiz qilishi kerak bo'lgan hamma ishni qilish hamma ishlarni qildi va hamma qonunlar yetarlicha ishlab chiqarildi hamma gap hozirgi paytda maktabda qoldi man juda ko'p joylarda aytaman bu narsani maktab direktoriga ko'p narsa bog'liq agar maktab direktori o'zini yo'nalishini to'g'ri belgilagan bo'lsa o'qituvchilar yo'nalishini to'g'ri belgilagan bo'lsa bu yerda faqatgina nafaqat davomat balki ta'lim sifati ham ko'tariladi o'z maktabingiz misolida tahlil qilib bering shu mavzuni qanday chora ko'ryapsiz maktabimiz misolida aytadigan bo'lsak masalan o'qituvchilarim xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan o'qituvchilar hozirgi paytdalarda dar maktabimizda dars bermoqda o'n to'rtta ingliz tili o'qituvchimiz faoliyat yuritsa o'n to'rtta ingliz tili o'qituvchimizni barchasidi xalqaro a sertifikatiga ega va matematikadan dars beradigan informatikadan dars beradi rus tilidan dars beradigan ustozlarimiz ham xalqaro sertifikatlarga ega bo'lgan va bu albatta o'quvchilarni repetitorga borishi emas balki maktabni o'zida ham yetarli bilim olishiga asos bo'lib xizmat qiladi va maktabimizdagi e, erishayotgan o'quvchilarimni erishayotgan natijalari bunga yaqqol misol bo'la oladi shu yerda bir narsani aytmoqchimanki biz o'quvchilarni formadan qo'rqqanidan maktabga olib kelmasligimiz kerak biz o'quvchilarni o'zi xohlab o'zi maqsad qo'yib o'zi shu maktabni yaxshi ko'rib kelish darajasiga olib chiqishimiz kerak bu bizni eng katta maqsadimiz hisoblanadi davomat borasida qanday natijaga erishdihlaringiz davomat hozirgi paytda davomatimiz ota onalar o'rtasida juda yam mas'uliyat yuqori darajaga chiqdi ota onalar milliy gvardiya bilan Uh, milliy gvardiya bilan hamkorlikdagi ish faoliyatimiz yo'lga qo'yganimizdan keyin ota onalar orasida ham davomadga nisbatan mas'uliyat kuchaydi bu faqatgina har kunlik darsga qatnayotgan o'quvchilar bilangina emas uh, balkim ba'zi bir ota onalar chet elga farzandlarini olib chiqib ketib qolishi mumkin bu o'quvchilar bilan ham tizimli ishlar yo'lga qo'yilgan va ularni ta'limga jalb qilish masalasida katta ishlar amalga oshirilyapti hozirgi paytda mm -hmm. juda yaxshi rahmat demak bu albatta qonun ustuvorligi ta'minlanganligining mana dastlabki samaralarini ko'rib turibmiz baxtiyor aka siz bilan suhbatimiz ancha og'riqli kechadi sababi bizning hamma bolalarimiz mahallada tarbiya topadi ota onalarimiz o'sha mahallada yashaydi va o'sha biz tarbiya bergan farzandlarimizdan biz kelajakda qaysidir ma'noda natija kutamiz mana kuni kecha xotin qizlar bayrami munosabati bilan katta yig'ilish bo'lib o'tdi prezidentimiz mo'tabar onalarimizni tabrikladi shu o'rinda ham alohida bog'chaga kirib boraylik birgalikda bola tarbiyasiga mas'ul bo'laylik deb otalarcha g'amxo'rlikni aytdilar va bir g'oyani aytdilar ya'ni ezgulik shiorimiz ma'rifat qurolimiz bo'lsin deb ta'kidladi umuman bu jarayonda sizning fikrlaringiz qanday man mahalla raisligi sifatida o'zim ko'rgan iqror bo'lgan narsani aytishim mumkin bu beshinchi fevraldagi yo'lga qo'yilgan davlat boshimiz e, tomonlaridan yo'lga qo'yilgan bu tizimni juda to'g'riligi birinchidan nega mana man oddiy qilib aytganda bizaga maktabda bo'layotgan narsalar hali hammasi ke kelmas edi mana shu bir oy ichida endi kichkina bo'lsa ha, ham haqiqatda tajribada bo'lgan narsa ikkita bola o'ninchi o'n birinchi sinf bo'yicha shu keldi masalan uydan chiqib ketgan ota onasi bilmaydi maktabga bormagan yani ana unga milliy gvardiya orqali bizaga ge xabar keldi biza yettiligimiz bilan uyiga kirib sabablarini negizlarini o'rganib ota onasi bilan e, maktabga borib maktab direktori ma'naviyat ma'rifat bo'yicha psixologlari bo'yicha uchrashib shu nimada ekanligini aniqlashga shu tushlik paytigacha kelguncha aniqladik qayerda yuribdi nima qilib yuribdi bu ko'rilayotgan e, choralar o'zini vaqtida manzilli hal qilinganda juda katta bir yutuq o'sa ham bo'ladida vaqtida tashlab qo'ymaslik kerak bu narsani bu narsa qanchalik cho'zilib ketsa bolada fikr paydo bo'ladi bugungi qilgan ishimga hech narsa bo'lmadiyu ertaga yana bundan boshqasini qilsam ham yana hech narsa qilishmaydi degan narsa tug'ilmasligi kerak bu degani shu bo'layotgan hamma ishlarni o'z vaqtida hal qilish ikkinchi misolimizda ota ona maktabga olib kelib qo'yyapti vaqtida kelyapti lekin maktabga sinfga kirgandan keyin darsga ishtiyoqi yo'q darsga xalaqit qiladi sinf rahbariga xalaqit qilib o'tiradi umuman mensimaydi telefonni bekitib olib kirib ketadimi o'ynab o'tiradi yani ana bu holda ham milliy gvardiya bizani o'zi profilaktika nozirlari bilan ota onasini olib borib ko'rib ko'rsatganimizda shunaqa narsalar ma'lum bo'lyaptiki ota onasi endi aytganda qanchalik puli bilan maktabga chiqib ketayotganini ham bilmaydi buni biza uyerda o'qituvchilar sinf rahbarlaridan bildikki mana bunaqa mana bunaqa pul bilan keladi yana bu ham manzilli joyida savollarni tug'dirdi bu savollar ota onalarga berilib shu ikki kun ichida ikki kundan keyin biz uyga yana bordik negizlari aniqlandi bu aniqlangandan keyin bolani maktabga borishi vaqtida endi uyda ota yoki onaga bola quloq solishi kerak kerak kimdandir endi yani qo'rqmasa bo'lmaydi bo'lmasa uh -huh. bola bemalol tushib ketadi shuning bir hafta ichida analiz qilganimizda ancha shu ikkita oiladagi e, mana shu sharoit yaxshilandi shunga uh iqror bo'ldik shuning uh uchun e, aminmanki mana shu ketayotgan mana shu e, tizim bo'yicha ishlar olib borilsa ancha maktabda ham e, mahalladagi ishlar bo'yicha ham tez yetib kelganda bolalarni tartibga solish o'quvchilarni davomatini joyiga qo'yish ya'ni ular shu o'quvchilar bizani kelajagimiz uh -huh. mana shu fanlardan vaqtida agar bitta fanni bir kun qoldirsa ertasi ig uni o'zlashtirib uolish qiyin bo'ladi bolada shunisini tug'dirmaslikka harakat uh -huh. e, qilishimiz kerak rahmat ota onalarmana hozir bu yerda milliy gvardiyani e'tirofi bo'ldi siz o'sha ikkita bolamiz aynan milliy gvardiya xodimining aralashuvi bilan hayotga to'g'ri yo'lga qaytarildi endi prezidentimizning talabi har bir soha tizim vakillarining ushbu masalaga daxldorlik hissi o'sha kuni esingizda bo'lsa belgilab berilganki maktabda mahalla raislari boshchiligida alohida ota onalar ishtirokida yig'ilishlar tashkil etilsin ma'rifat tadbirlari ma'naviyat tadbirlari o'tkazilsin deyilyapti aynan o'tgan davrda mahalla tomonidan shu kabi tadbirlar amalga oshirildimi oshirildi shu qisqa muddat bo'lsa ham endi bir ikki marta borildi qanday natijani kuzatdingiz ota onalar ushbu chaqiruvga labbay deb bordimi yoki qanaqa holat kuzatildi biz o'rganib qolganmiz yo onalar boradi yoki ota onalar ham kasalman deb bahona qilishi mumkin yoki ushbu jarayonlarda biz o'zimizda an'ana bor mana danagidan mag'zi shirin deymiz bizning keksalarimiz bu chaqiruvlarga qanday faol asosan ko'p hollarda aytayotganingiz to'g'ri onalar bor onalar biza shunga o'sha xulosa qilganimiz iloji boricha otasini olib borish bola baribir otasidan qo'rqadi shunga kelishdik endi undan keyin hali bo'lmadi mana endi xudo xohlasa buysa keyingi mana shu yig'ilishlariga otasini olib borib bolasi to'g'risidagi ma'lumot bu yoqqa eytsangiz otasi siz aytganingizdek ishda edim vaqtim yo'q endi farzand uchun vaqt topish kerak deb o'ylayman rahmat zafar aka biz barcha o'sha maktab davridan o'tgan biz bilamizki oldinlari ota onadan ham ko'ra ota onalar o'qituvchingga aytaman degan bir e, dakki berardi bolalariga hozir biz qo'rqitish bilan bolalarni taklif etish emas ularni dildir oba aytganday o'zlarini qiziqishi bilan jalb etishimiz kerakda sizlarni bu boradagi ma'naviyat tomonidan qiziqishlaringiz o'rganishlaringiz qanday natijani beryapti ya'ni sizga ham o'sha savol ya'ni prezidentimiz ilk marotaba ta'kidladilar ezgulik shiorimiz ma'rifat qurolimiz deyaptilar biz ma'rifat bilan bu maqsadimizga erishishimiz kerak albatta milliy gvardiya organlari hozir mana mart oyini boshiga qadar qilingan ishlar natijasida davomat to'qson yettiyu o'nda foizga ko'tarilgan bo'lsa bu bizning katta yutug'imiz Endagi vazifalarimiz faqatgina davomatni ta'minlash emas balki milliy gvardiya organlari tomonidan bolalarni o'quvchilar o'rtasida vatanparvarlik tarbiyasini shakllantirish qonunbuzarliklarga nisbatan bolada immunitet hosil qilish va shu ushbu munosabatlarda bularga yo'l qo'ymaslik bo'yicha tarbiyaviy mafkuraviy va sport yo'nalishlari bo'yicha bir qancha tadbirlar amalga oshirilyapti bu bevosita yoshlar agentligi mudofaa vazirligi ichki ishlar vazirligi milliy gvardiya va maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi va mahalla bilan birgalikda tadbirlar amalga oshirilyapti bu sport tadbirlari tarbiyaviy mafkuraviy tadbirlar ma'naviy tadbirlarni amalga oshirilyapti albatta bularga hozirgi kunga kelib to'qson foiz maktab o'quvchilari jalb qilindi ularni bu o'tkazilayotgan tadbirlardan olayotgan ma'naviy ruhiy ozuqalari buni baholash ham e, mana e, maktabimiz direktori aytib o'tdilar bugungi qilingan ishni ertaga natijasini ertagayo'q natijasini bermaydi albatta kelgusida bu tadbirlarimiz natijadorligini beradi <laughs> lekin e, bir narsani aytib o'tishim kerak e, bizni ota onalarimizni farzandlarini tarbiya olishiga munosabatini keskin o'zgarganligini judayam ko'p joylarda ota onalar e, farzandlarini maktabga borayotganligi nazorat ostida ekanligidan xursand chunki maktab prezidentimizning qarorlariga asosan qulf kalitli bo'ldi ya'ni u yerdagi qorovullar e, milliy gvardiya tasarrufiga o'tkazildi va oldin qorovullar faqatgina tungi paytda maktabni binosini va ichidagi jihozlarni qo'riqlagan bo'lsa hozirgi kunda kunduz kuni bolaning himoyasini va ustozlarning u yerda maktab ma'muriyatini xavfsizligini ta'minlayapti albatta buni tushunib yetmagan ota onalar ham bor holatlar ham aniqlanyapti o'zinglar ham mana juda yam ko'p ijtimoiy tarmoqlarda bu holatlar kuzatilyapti bittagina misol keltirib o'tmoqchiman farg'ona viloyatini uch ko'prik tumanida maktabda inspektor psixolog muntazam ravishda maktabga kelmaydigan bolani mm -hmm. ota onasini chaqirtiryapti mm -hmm. va u bilan profilaktik suhbat so -so -so ya'ni bola e, maktabga qatnash kerak deb e, maktabn direktori va mahalla raisi bilan birgalikda suhbat so o'tkazilayotganda ona o'sha yerda janjal qilyapti nimaga mani bu yerga chaqirib izza qilyapsan nimaga manga qirq yettinchi moddaga asosan javobgarligim to'g'risida ogohlantirish xatini beryapsan mani kamsityapsan deb o'sha yerda to'liq tushunib yetmasdan janjal qilyapti bu o'sha yerda o'quvchilarning ko'z oldida bo'lyapti albatta bu yerda keskin chora ko'rildi milliy gvardiyani inspektor psixologlarini qo'ygan talablarini bajarmaslik va mayda bezorlik sodir etilgani uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risida bayonnoma rasmiylashtirildi va u ayolga nisbatan chora mm -hmm. ko'rildi bunday misollarni man ko'plab keltirib o'tishim mumkin mana e, sirdaryo viloyatida soxta guvohnoma bilan maktabga kirmoqchi bo'lgan bola aniqlangan toshkent viloyatida yuqori sinf o'quvchilari janjallashganda e, akasini chaqirib kelib uchta e, to'rtta sheriklari bilan milliy gvardiya xodimiga e, tan jarohat yetkazgan holati qoraqalpog'iston respublikasida mana turmush o'rtog'i o'zi maktabda ishlaydi uni eri maktabga bolta ko'tarib kelayotgan holatlari yoki qo'qon shahrida yigirma yigirma besh yoshli uch nafar bola maktabga bemaqsad kirib u yerda nimadir qilmoqchi bo'lgan holatlari shu yangi o'rnatilgan tizim ya'ni maktab qulf kalitli bo'lganligi qorovullar tomonidan nazorat qilinganligi orqali barcha shu holatlar hozir bartaraf etildi zafar aka biz bino inshootni qaysidir ma'noda ta'mirlab olamiz lekin murg'ay qalb sinsa uni jarohatlasak qanday uni qayta tiklash mumkin yoki biz agar bu eslasangiz mana ota bobolarimiz ta'lim tarbiyaga alohida e'tibor qaratgan ya'ni ustozga olib borib berar ekan eti sizniki suyagi bizniki xuddi shunday bola vaqti kelib to'lishi semirishi ozishi mumkin lekin suyak butun qolyaptiku demak biz qaysidir ma'noda hozir sizning ma'lumotlaringizdan juda yaxshi xulosalarni oldik yana bir jihat bizga ajratilgan vaqt qisman yakunlanib qoldi umuman dildora opa mana to'qson yetti foiz natijaga erishildi endi qisqa ma'lumot bersangiz ushbu davomat tiklandi buni saqlab qolish uchun o'qituvchilardan talab etilayotgan mas'uliyat qanday bo'lishi kerak o'qituvchilar o'z navbatida o'quvchini maktabdagi darslarga qiziqtira olish o'sha repetitor bermoqchi bo'lgan bilimini balkim shunday deb o'ylaylik chunki juda ko'pchilik ota onalar hozirgi paytda bolasini repetitorga berib qo'yib maktabdan uzib uzgan holatida o'sha davomat pasayishiga sabab bo'lgan o'sha repetitor berayotgan bilimni o'qituvchilar tomonidan berilishi uchun bor kuchimiz bilan harakat qilyapmiz rahmat baxtiyor aka sizga qisqa ya'ni ota ona maktab mahalla qisqagina ma'lumot bersangiz qanday bo'lishi kerak man bularni fikrlariga ozgina to'ldirish bermoqchiman shu repetitorlik bo'lganda yaxshi tomoni ko'p bitta yomon tomoni haligi repetitorda o'qib kelgan masalan angliz tilini olaylik u kuchli bo'ladi o'zini sinfdagilarga bu yerdagi davomati darsni berilayotganini mensimay qolishidan qo'rqish kerak bu o'sha o'zini safdoshlarini sinfdoshlarini mensimay man yuqorida turaman degan fikr namoyon bo'lishi kerak emas bolada uh -huh. i ikkinchisi agar davomatni mana shunchalik yuqori foizga chiqarib oldikmi bu yerda qilinadigan ish men ham o'zim pedagog bo'lganman uh -huh. e, tabiiy fanlar ximiya uh -huh. fizika sohasi bo'lganda bolalarni qiziqtirishni o'qishga qiziqtirishni kuchaytirish uh kerak -huh. ya'ni nazariya berildimi nazariyani praktika bilan mustahkamlash uh kerak -huh. mana bu yerda mana mana bu ikkita moddani qo'shganda bu tuz hosil bo'ladi deganini bola ko'zi bilan ko'rsa u ota onasidan oldin ertalabdan o'zi maktabga shoshib keladi uh -huh. yana shu narsaga qiziqib rahmat baxtiyor -ra aka demak biz umumiy xulosani agar berayotgan bo'lsak biz ota onalarga farzandingizni repetitorga bermang demayapmiz biz <rahmad> o'sha vaqtni to'g'ri taqsimotini qiling agar bolangiz uh, maktab dasturidan chiqib alohida o'rganish ortiqcha bir mas'uliyatni yuklab olgandan keyin kerak bo'lsa maktabga qiziqishi so'nishi mumkin lekin yeah. sekin astaligi bilan siz kafolat bera olmaysiz o'sha ingliz tiliga bo'lgan qiziqishi ham so'nib qolishi mumkin yeah. biz maktab bu maktab dasturi davlat dasturi bu keng qamrovli o'rganilgan bolaga nima kerak har bir fandan o'ziga kerakli ma'lumotni berib boramiz ertaga maktabni bitirgandan keyin oliy o'quv yurti undan keyin hayotga qoqilmasin degan tushuncha turibdi to'g'rimi muzaffa aka to'ppa to'g'ri sizlarga shu o'rinda o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz qadrli teletomoshabinlar tanishtirib o'taman biz bilan suhbatda milliy gvardiya boshqarma boshlig'i polkovnik zafar alimov hamda yashnobod tumani ikki yuz ellik beshinchi maktab direktori dildora jo'rayeva shuningdek toshkent shahridagi chilonzor mahallasi raisi baxtiyor abdullayevlar suhbatda bo'ldilar dasturlarimizni kuzatishda davom eting albatta soat boshida informatsion dastur havola etiladi sizga sizlarga esa ezgu yo'ldagi ishlaringizga omad tilaymiz rahmat rahmat